Assalomu alaykum, Avto Vodiy kanal hurmatli obunachilari hamda kanalimiz mehmonlari. Bugungi sanamiz 25-aprel. Hurmatli kuzatuvchilar, syomkamizni Namangan Norin mashina bozoridan olib boryapmiz. Hozir sizlar e'tiboringizga ushbu bozordan qo'ldan kelgancha Damas 1 hamda Damas 2 mashinalarini tanishtirib, obzorlarini qilib beramiz. Diqqat bilan kuzatib turasizlar, sizlarga qo'ldan kelgancha qulay narxdagisi, dehqonlardan keyin sotilganlari, baraka bo'layotganlari bo'lsa, ular ham ruxsat berishsa, videolarni qilib beramiz, xudo xolisa chiroyli bitta video tomosha qilasizlar. Qaysi bir mashina ma'qul bo'lsa, egalar nomeri bo'ladi, telefonlashib kanalimiz nomidan savdolashib bir tekshirib olib, sotib olishinglar ham mumkin. Mana do'stlar, bozor buyog'i Nexia qator Navestagacha Nexia'lar turadi bu yoqda. Bu yog'imiz polni bu yoqgacha Damas, uni orqasida Tico mashinalar turadi. Sekin sizlarga mana ko'rsatib o'tamiz, keyin ruxsat berilganlarni tanishtirishni boshlaymiz. Sizlardan esa har doimgidek mehnatimizni qadrlab, bittadan like bosib, kommentariy ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldirishni unutmanglar. Videoyimizni ko'pchilik ko'rishligi uchun yaqinlaringizga Telegram, WhatsApp orqali podlitsa qilib qo'ysalar, xudo xolasa sizlardan minnatdor bo'lamiz. Kanalimiz mehmonlari obuna qo'yinglar, sizlardan o'ng tarafda obuna bo'lish tugmachasi bor, mana shunaqa videolarni o'tkazmasdan ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Bo'lmasam do'stlar, diqqat bilan kuzatib, bittadan like bosib qo'yib, tomosha qilish davom ettira olasizlar. Biz esa obzorni boshlaymiz. Do'stlar, 2011-yil Damas 2 mashinamiz kraskasi toza deb aytib o'tilyapti. Xudo xolasa, texnik holati ham zo'r ekan, motor, zadniy mos korobkalarda rasxod yo'q ekan. Aka, adres qayda hozir? Sardoba. Dokumentda muammo yo'qmi? Hozir bunda jitcha bo'lsa ham kraska joyi yo'q-a? Bormi? Mana shu yerda. Nima kapalak kraska bo'la oladi, aka? Ishqalanib qoladimi? Ishqalanib qoladi. 2011-yil. Ha, 2011. Bulari suyaga yaxshi chiqqan. Zadniy moslarda ovoz yo'qmi? O'ta zo'r. 13 diska balon. 13 balonimiz holati o'rta ekan, akalar. Xo'p, salon qismlari magnitofonimiz aytib turgan ekan, ovozini pastlab qo'ydik. Hurmatli aka-ukalar, oyog'i tagi linon bilan qilingan magnitofon. Yurgan 264700. Xo'p, orqonalar tonirovka tortilgan, ichlarini ko'rib o'tamiz. 2011 berkasi ham akalar. Pol qismini ham ko'rib o'tamiz. Pollarini ko'rinishlari yaxshi, shunga yo'q poldi. Bo'lga akalar. Hop, gazni ko'rmaymiz. Gazi yo'q ekan. Yo'q, benzin o'shalar, benzin ekan. Benzin ekan akalar, dugalar bor oyog'i tagida. Aka, mashina benzin ekan, a? Benzin gazonlamagan. Gazonlamagan. Qancha deyapsiz? 5600 kirishtirib beramiz. Variant barter qilamizmi? To'lka naqdgami? Bo'lgan bahosi qanaqa bo'lyapti? Bahosi bozorda 5000 deyapti. Bermagansiz, ustiga yurish kerakmi? Yaxshi do'stlar, Avtovodiy. 5600 so'ralyapti mashinamizga, kelishadigan joyi bor ekan, 5000 ga bermabdilar bugungi bozorda. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlarni qoldiramiz, murojaat qila olasizlar. 90 lik 050 90 07. Murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga, mashinamiz ma'qul bo'lsa. Hurmatli aka-ukalar, navbatdagi Damas 2 mashinamiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. 10-15% kraska bor ekan mashinamizda. U ham shu pastki qismlarda ozgina chaqa-chuqa bo'lgan joyiga kraska tekkan ekan. Texnik holat qanaqa mashinada, oshna? Endi qanaqa dedingizmi? Motor, zadniy mos korobkalar. Rasxod yo'qmi? Hadavoylar yaxshi. Yaxshi. Gazi bormi bunda? Mana nomer ishlaydimi, oshna? 77-251-3007. Xo'p, do'stlar, balonimizning holati yaxshi ekan, ancha xizmat qiladi.
salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Magnetofonda aytib turibdi, oyoq tagi linoleumdan qadalgan. Yurgan 240 000, 240 000, 840 000 shunga o'xshash ko'rsatyapti. Salon orqa qismlari. Mana shu yerda petmon bor ekan. Bitta-bitta davolamiz aka. 2009 berkasi akalar. Yurishlari ham zo'r, yumshoqqina ekan yurishlari. Og'ir emas. Boshlanish to'lovi yo'q. 5 yilga kelar. 3 xil avtomobillar. Taglarining ko'rinishi. Dokumenti yaxshimi buni ham mashina? Muammo yo'q. Gazi bor, 65 TL akalar. Bitta yopinchi oshnasini. Так, akalar, orqadan ko'rinish mashinamizni yili 2009, 10-15% kraska bo'lgan ekan, chaqqa-chuqqa bo'lgan joyatligi. Qancha deyilyapti bunga? 5600. 5600 kelishtirib beramiz-a. Barter variant qilamizmi? O'ziga, naqdga. Ha, naqd pulga. Naqd pulga ekan do'stlar, 5600 ekan narxi. Nomerni aytaylik, 77-likmidi? Bo'lmasa uni ham aytaring. 90-lik 050 9007. Do'stlar, murojaat qila olasizlar, ikkita nomer qoldirdik. Mana yerda ham nomer turibdi. Qaysi biriga tusha olsanglar, telefonlashib mashina ma'qul bo'lsa, savdolashib sotib olishingiz mumkin. Hurmatli aka-ukalar, Damas bir mashinasidan so'raganlar uchun e'tiboringizga 2004-yilda ishlab chiqarilgan 30% dedingizmi kraskani? Tashqi. Aha, tashqi qismi kraska bo'lgan ekan, 30% ichlariga o'tmagan deyaptilar. Motorlar qanaqa zadniy mos korobka? Rasxod yo'q-a? Yo'q. Balonni ham holati zo'r ekan, 4 ta baloni akalar. 4 ta baloni ham zo'r ekan. Tak, ichlarini ko'rib o'tamiz. Sidinalar chexol oyoqdagi nimalar qadalgan. Tak. Aka yurgani ham bormi aytiladimi? 488 000. Orqa onalar tonirovkasi bor ekan. Tak, ichlari. Toy nima gap? Salqinlab o'tiribsizmi? Gap yo'q. Ulug'bek kimda? Mashinamizni orqadan ko'rinishi, hurmatli aka-ukalar. Tak, taglarda gaz balonini ko'rdik, bitta pol qismini ham ko'rib qo'yamiz. Aka, qancha deyapsiz buni? 4300 deyapmiz. 4300 shumka bo'lgan ekan pollar. Gaz, benzin, bezatkasi xudo xolasi. Yaxshi. Yaxshi. 4000 qancha dedingiz? 4300. 4300 deyilyapti ekan hurmatli aka-ukalar mashinamizga. Gazlar bor, benzinga ham bezatkas yurar ekan, 4 ta holati zo'r bo'lgan balonlar. Barter variant qilamizmi aka buni? Yo'q, variant yo'q. Barter naqdami? Qancha bo'lyapti bahosi aka buni? Bermadingiz-a? Bizni kanalga qancha berasiz? Obunachilarga. Naqd pul bilan. Kesib bo'lmaydi. Kesib bo'lmaydi. Kelishibdir beraman. Ha, yaxshi. Demak, 3.5 ga bermadingiz. Undan tepasiga telefon qilishovsini. Do'stlar, 3.5 000 naqd pulga berilmayapti. Murojaat qila olasizlar, mashinamiz ma'qul bo'lsa, yili 2004. Nomeringiz nechchi? 93-lik. 93-lik. 925. 925. 1151. 1151. Avtovodiydan murojaat qila olasizlar. Navbatdagi Damas bir mashinamiz, hurmatli aka-ukalar, 2004-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mashinada bor yo'q 5% kraska bo'lgan joyi bor deyaptilar. Yurgani 266 000 yurgan ekan. Aka, texnik holat qanaqa? Motor zadniy moslar. Jim. Rasxod yo'qmi? Yo'q. Xo'p. Aha, balon ham zo'r ekan. 12 razmer. Balonlarimiz 12 razmer, holati zo'r. 30 nechigacha deysiz? Gaz balonimiz 2031-yilgacha ruxsatnomasi bor ekan. Suroga. Pioner magnetofon do'stlar, 266 598. Orqa onalar tonirovka tortilgan. Ichlarining ko'rinishi berkasi 2004.
Orqadan ko'rinish. Xo'p, tak, gazi bor ekan mashinamizni. Pol qismini bitta ko'rib o'tamiz. Aka shuni sekundga ushlab turamiz. Qo'yro. Xo'p, taglari shunga bo'lgan ekan pol qismi, hurmatli aka-ukalar. Chiroyli ko'rinish. Bo'ldi, aka. Yo'q, qo'yamiz. Rahmat, aka. Qo'yro, qo'yro. Bo'ldi, rahmat. Xo'p, demak, do'stlar, 5% kraska, rasxod yo'q texnik holatdan, gazlari ham bor ekan. Qancha dedingiz narxini? 4.5 kami bor, ozgina. Batter variant qilamizmi? Variant bor, 2.5 puli. 2.5 puli borga variant iloji bor. Nomeringiz necha aka? 93. 93lik. 408. 22, 28. Hurmatli aka-ukalar, mashinamiz ma'qul bo'lsa, ushbu nomerlarga Avtovodiy kanal nomidan murojaat qila olasizlar. Hurmatli aka-ukalar, navbatdagi Damas 2 mashinamiz 2019-yilda ishlab chiqilgan deyilyapti. Kraskasi toza ekan, xudo xolasi. Aka, sotildimi? Yo'q. Sotilmadi, qaytyapti ekan. Rasxod qanaqa aka buni? Texnik holat. Zo'r aka. Zadniy mos korobka moslar zo'r. Jim. Jim? Yaxshi. Yaxshi. Balon, qanaqa balon bu aka? 13 razmer. 13 razmer. Yi, qulplab bo'lganmiz buni aka. Yaxshi, ichlarini ko'rinishsiz dinalar. Oyoq taglari, magnetofon 177872. Aka yurgani shumi? Ishlayaptim tablo. Ishlaydi. Adres qayda? Asakada. Asaka. Tirikchilikmi aka, xudo xolasi tirikchilik. Gazi bor. Tak. Pol qismlarini ko'rinishi. Hurmatli aka-ukalar, tak, ichlari. Pultga akalar, kulich tegmabdi. 65 tali temir gaz balon. Kolonkalar bor bu yerda. Aka, kraska tozami shunda? Ha? Muammo bo'lmaydimi? Yaxshi. Qancha deyapsiz? 7000 kami bor aka, 7000 o'tib beraman. O'tib berasiz? Batter variant qilamizmi? Bankga beraman. Bankga berasizmi? Nimaga andijonliklar hamma bankga biladi xolos aka. Nima qilish emas, prosta qaysi andijonlik bo'lsa bank deydi. Bank osonmi sizlarga? Xo'p, aka. 6300 puli borga naqdga beramizmi? 6352. Bermadingizmi bugun? Bugunmi? Bugun. Do'stlar, 6350 baho bo'pti bugungi bozorda, bermabdilar akamiz. 7000 so'rayaptilar, kelishtiradigan joyi bor. Ustiga ozgina yursanglar berilar aka naqd pulga. Ayting nomerni aka. 90. 90lik. 755. 84 86. Avtovodiydan murojaat qila olasizlar, mashinamiz ma'qul bo'lsa, hurmatli aka-ukalar. Hurmatli aka-ukalar, Damas mashinani yil yangisidan so'raganlar uchun mana e'tiboringizga 2024-yilda ishlab chiqilgan mashinamizni polni navorota ham qilinibdi, xudo xolasi. Kimga qiziq bo'lsa, akamiz nomerlari bo'ladi, murojaat qila olasizlar. Hozir gaz o'nmagan bunga, chexol poliklar qilingan. Chexol qoldi. Ha, chexol qoldimi? 7D kovrik tashab qo'yganman. 7D kovrik tashalgan, polig ham qilingan. Letlarigacha qo'yilgan. Yaxshi. Xo'p, balonni holat akalar. O'ziniki masa balon jigar. Balon o'ziniki masa bu? Yo'q, 12 chiqadi o'ziniki. Tak, sakadiskalar. Sakadiskalar ham zo'ridan 10 na chiqdi. 13 razmer balon. Xolasalar, radno o'zini balonni berar ekanlar, razmeri 12 bo'ladi. Ichlarini ko'rinishlari. Chexol poligi qopdi xolos. Chexoli. Qolgan nimalari bo'pti, oyog'i taglari bo'lgan, magnetofon o'ziniki. 2130 yuribdi mashinamiz. Gaz 65 tali 10 da, temirmi? Temirmi? 24-yil. Birkasi 2024 akalar. Gaz balonga surib qancha beryapti?
15 mi ya 14 mi? 15 ile. 2039 yılı geçerken Suroge. Hop ne iş buldu yapsa ki bunu? 9700 geliştiri veririz. Kana buladı bu ya? Kana geliş olamız. Ütüke. Ha? Geliş olamız. Geliş olamız. Bul yapıyorum bahası. 9100 gibi veriyor. Vermediniz ha? Kanalımız namı ki kaç veririz? 9200 gibi veririz mi? Gelin de bir minutki. Jigar hozir qilgan ishingiz nima nima? Gaz o'rnatgansiz? Gaz. Aha. Poliga. Polik. 7 dekovrik dedingiz. Diski, podgalovnik, kolonka. Kolonka. Kolonka qanaqa edi? Kenwood kolonka. Kenwood kolonka qimmat kolonkadanmi? Originaldan? Men bilmayman, Kenwood. Ha, Kenwood omili. Xo'p, bo'ldi, tushunarli. Demak, kolonka magnitofon o'zi bilan chiqyapti bular. Pishalkalargacha, gez pishalkalargacha. Gez pishalkagacha qilingan. Xo'sh, o'zimga tayyorlaganman mingani. Men chexol qoladi, o'sha chexolni qildirgani vaqt bo'lmadi. Planlar o'zgarib ketib qolgan bo'lsa. Chexoli ham bir 400 ming shunaqa ketar to'g'rimi? Ha, chexol 400 ming. Ikkita podgalonnikni puliga zo'r chexol beradi. Zo'r chexol beradi, yaxshi. Xo'p, demak 9700 kelishtirib berasiz. Qancha variant iloji bormi? Iloji bo'lsa. Naqdga mi? Yaxshi bo'ladi. Bankdan qilib beraveraman. Lekin nasiya qilolmayman. Nasiya qila olmaysiz? Xo'p, naqd pulga 9 mingga bersa qoplanmaydimi sizga? 9100 ga berganim yo'q. Bermadingiz. Naqdmidi o'sha beriladigan pul? Mana shu yerda shunda chiqib dokument qilamiz deb. O'zimiz nomimizda, dadam nomida. Aha. Xo'p, do'stlar, 9700 kelishadigan joyi bor. 2100 yurgan ekan mashinamiz, 2024. Chexoldan boshqa hamma narsa bo'pti. Xohlasanglar o'zini radmo balonni ham berar ekanlar. 65 tali temir gazi bor. Necha nomer? 93lik. 493. 0111. Murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga. Mashinamiz ma'qul bo'lsa, Avto Vodiy kanali nomidan. Hurmatli aka-ukalar, e'tiboringizga bitta Damas 1, bitta Damas 2 mashinani tanishtirib o'tamiz. Damas 1imiz 2003 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Bu mashinamiz 2006 ekan yili. Aka, bu ham Damas 1 2 qilinganmi? Zavodskoymi? Boshlanishi bu. Kraska qanchadan? 30%dan. Ikkalasida ham. Udar kaltaga qanaqa? Udar kaltagi yo'q. Shilingan xolos. Yaxshi. Damas 1imizda texnik holat qanaqa? Zo'r a'lo. Rasxod yo'qmi? Minsa bo'ldi. To'rtta balon yangi bo'lgan. Balon ham yangi. Moslar jim, hamma joyi zo'r. Moslar ham jim deyaptilar. Balonni ham holati zo'r ekan akalar. Ichida mana pechat ichida. Xo'p, bola. Ichlari pechat deyaptilar, kraska tegmagan ekan. Ichlarini ko'rinishi. Ichlarini ko'rinishlari. 2003. Hop, mashinamiz orqadan ko'rinishi, hurmatli aka-ukalar. Taglarining holati. Turmi 300 to'lashadi. Kelishadigan joy bor. Barter variant qanaqa? Yo'q. Yo'qmi? Nomer necha edi? 99. 99lik. 226. 300.00. Telefon qila olasizlar ushbu nomerga. Mashinamiz ma'qul bo'lsa 2003 do'stlar, 30% kraskasi bor. Gazlar bor, xudo xolasi. To'rtta holati zo'r bo'lgan balon. Mashinamiz 2006 edi, hurmatli aka-ukalar. Bu mashinamizda ham 30% kraska, balon holatlar to'rttalasi ham zo'r ekan do'stlar. Zo'r jim. Texnik holatda ham rasxod yo'q-a? Yo'q. Yaxshi. 4.5 ming narxi aka? Ichi o'tib berilar ekan, 4.5 ming. Variant barter iloji yo'q ekan. Salon qismlari, hurmatli aka-ukalar, yurgani 623.294. Ko'rsatyapti. Yaxshi.
Hop, orqadan ko'rinish mashinamizni. Gazlar bor ekan o'shnada akalar. Tak, pol qismini ham bitta ko'rib qo'yamiz. Pollar shunki bo'lmagan akalar, tak bo'ldigan akalari. Kulish tegmagan. Avtovodiyda. Nomer ayting. 99lik 606 1370. Akalar murojaat qila olasizlar, 4,5 ming so'ralyapti, 2006-yil. Variant barter iloji yo'q ekan, to'g'ri tushunasizlar, kelishtirib beriladi, murojaat qila olasizlar. Hurmatli aka-ukalar, navbatdagi Damas 2 mashinamiz 2011-yilda ishlab chiqilgan ekan. Kraskasi deyarli toza deyilyapti. Ozgina o'chgan joyiga, mana chiqib tushadigan joylarga ozgina kraska tekizishgan ekan. Aka, texnik holat nima deydi? Texnik holat yaxshi. Zadning o'z karobka motorlar zo'r, zo'r ko'rishadi, yo'qsa pulsan eshadi. Ovoz yo'qmi? Yo'q. Yaxshi. Ovoz yo'q. Dokumenti ham zo'r. O'zingizning nomingizda? Yaxshi. Tak, 12 razmer balonlarimiz o'rta holatdan yaxshiroq, chayan kalpaklar taqilgan ekan. Mashinaga mana oyoq tegib tushadigan joylarga sepilgan ekan kraska do'stlar. Sidinalar chexol bor, oyoq tagali nonimlar qadalgan. Yurgan 280 3542 ko'rsatyapti. Yili 2011 akalar. Orqonalar tangarovka bor ekan. Yaxshi. Orqadan ko'rinish mashinamizni akalar, tak, gazimiz bor ekan, 65 talik temir. Pol qismini ham bitta ko'rib o'tamiz. Tak, qotirilgan ekan pol qismi. Yaxshi. Aka, nechi pul deyilyapti buni? 5700. 5700. Barter variant qilamizmi? Yo'q, variant bir oygacha mayli, ishga to'g'ri qilib berishsa, boshqa variant yo'q. Bankga qilib berishsa mayli. Bankga mayli, bir oygacha yetmay qolgan qismini qo'ysa bo'ladi. 5000 naqd pulga beramizmi? Yo'q, 5000 salto. Shu bilan hali xayrlashishga bera olmaymizmi 5 ga aka? Bera olaylik butun pulku. Jicha kamlik qiladimi? Yaxshi. Nomeringiz nechi? 91lik 053 77 28 akalar, murojaat qila olasizlar, 2011 yili mashinamizni, gazlari ham bor ekan, xudo xolasa deyarli kraska toza, bir ikkita o'sha o'chgan joylarga asvijit bo'lgan ekan, murojaat qila olasizlar. Xo'p, salomat bo'ling. Akalar, navbatdagi Damas 2 mashinamiz yili 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ma'lumotini egalaridan so'rab bilib beramiz. Qiziq bo'lsa telefonlarga murojaat qila olasizlar. Necha kraskasi qancha aka buni? Kraskasi bitta eshik polosasini unnida bor. Zadnimoz karobkasi jim. Zadnimoz karobka jim, motor. Aptolam yemaydi. Balonni holatlari yaxshi ekan. Kraska degan joyingiz qaysi eshikda? Narga, vagon eshik. Mana. Chap qanotdagi. Xo'p. Surma eshikdan, o'rta eshikdan? Yaxshi, yaxshi. Demak, texnik holatda muammo yo'q. Yo bormi zadniy moskarovkalar? Zadniy moskarovlar ham jim. Umuman o'sha defekt yana. O'zimning nomimda. O'zingizning nomingizda? Ha, dokument bo'ladi, bo'ladi. Yaxshi, balonni holati, tak, o'rtadan yaxshiroq holatda akalar xizmat qiladi. Sidinalar chexol qadalgan. Oyoq tagili nonimlar qadalgan, tak, yurgani 362262 ekan. Adres qayda? Namangan shahri, orqonalar tonirovka tortilgan ekan. Buni variant barter ham qilamizmi aka? Yo'q, naqdga sotamiz. Naqdgami? Naqdga ekan. Qancha deyapsiz? 5300 dollar. 5300 kelishtirib beramiz. Variant barteri iloji yo'q ekan akalar. Hop, gaz bor-a? Gaz bor,
Gazi bor 65 talik temir. Quyoray. Xo'p, pol qismlari, hurmatli aka-ukalar. Yaxshi. Nomer nechchi? 99-lik. 007. 26-26. 26-26 akalar, mashinamiz ma'qul bo'lsa 2007-yil kelishtirib berar ekanlar. Murojaat qila olasizlar shu nomerlarga. Damaz 2 mashinamiz navbatdagisi, hurmatli aka-ukalar, 2018-yilda ishlab chiqilgan ekan. Kapalak qismida kraska bo'lgan joyi bor deyilyapti mashinamizni. Jigar qayerga ketib qolyapsiz, o'g'a aka? Texnik holat qanaqa? Texnik holat zo'r. Zo'r. Balon yangi ekan-a, to'xtalasa. Zadimiz motor korobkali zo'r. Zo'r. Rasxot yo'q. Yo'q. Yaxshi. 12 razmer balonlar holati zo'r, chayan kalpaklar taqilgan ekan akalar. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz, eshiklari apishib kelsa, oyog'i taglari. Rostdan istadimi? Ha, istadi, abegrak bor. Mana oynalar pultda tushib, pultda chiqadi. Yaxshi. Barlar bor ekan, mana bu barlar, magnetofon 170447 video registrator, patalon qismini ham boplashibdi. 2018 yili. Oyna pultga ham ishlar edimi? Ishlar. Yaxshi. Orqonalar tonirovka. Akalar. Salon zo'r ekan. Zo'r. Malibu barlar, magnetofon, pult. Pol qismlari, do'stlar, ko'rinishlari. Zo'r. Yaxshi, gazi bor-a? Gazi bor. Video registratorlari bor. Video registrator pultlar bor, Mejigar. Mejigar pultlar bor ekan. Gaz bor, temir gaz. Qaysi gaz bor-a? Juda zo'r. Qancha deyapsiz, aka buni? 7000 kami bor. 7000 kami bor. 18-ida yili? Ha, 18. Xo'p. Qanaqa bo'ladi barter variant holati? Naqdmi? Bo'lgan bahosini ayta olamizmi? Yaxshi. Nomer? 93-lik. 447 00. 6.5 ga berib yubordingmi naqd pulga? Naqd bo'lsa gaplashamiz, do'stlar, 7000 mashina xudo xolasi chiroyli. Murojaat qila olasizlar ushbu nomerlarga kelishtirib beradilar kanalimiz nomidan. Aka-ukalar, navbatdagi Damaz 2 mashinamiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. O'zlar nomlarda ekan mashina egalarini. Kraskasi qancha dedingiz? 30-40% bor. 30-40% bor. Udar bo'lgan mashina yo'qmi? Bo'lmagan. Oldi, orqa, yonlar. Texnik holat qanaqa? Texnik holat yaxshi. Yaxshi, rasxot yo'qmi? Ovoz, zadniy mos korobkalar. Ozgina bor, ozgina 60-70 dan keyin bor. Zadniy mosda 60-70 dan keyin ozgina ovoz bor ekan akalar. Xo'p, balonlari do'stlar, o'rtadan yaxshiroq ekan, xizmat qilib turadi, xizmat qiladi. O'zlar nomlarda ekan o'shni. Salon qismlari. 281700. Orqona tonirovka bo'lgan ekan. Ochiladimi aka bu yog'i? Ichidan ochiladi. Ichidan ochiladi? Bitta ko'raylik ichlarini. Adres Andijondami? Andijon, Baliqchi. Baliqchida ekan adres. Yaxshi. Orqadan ko'rinish mashinamiz. Gaz bor-a aka? Gaz bor. Orqa ochilmaydimi aka? Kalit bilanmi? Kalit bilan ochamiz akalar. Orqa qismini, bitta pol qismini ko'rib qo'ysak, shumka bor. Yaxshi. Qancha deyapsiz aka buni? 5200 kami bor deyapti. 5200 kami bor. Yili nechchi edi? 2012 akalar, 30-40% ga yaqin kraskasi bor ekan mashinaning. Barter variant qilamizmi? Naqdmi? Nomeringiz necha aka?
93. 93'lük. 251. 251. 03. 03. 95. 95. Akala, kelishtiradigan joyi bor ekan, variant barter iloji yo'q ekan. Mashinamiz ma'qul bo'lsa, telefonlarga murojaat qila olasizlar kanalimiz nomidan. Hurmatli aka-ukalar, shuning bilan video syomkamizga yakun yasaymiz. Eslatib o'tamiz, video obzorimizni Namangan Norin mashina bozoridan olib bordik. Sizlarga qo'ldan kelgancha Damas mashinalarini tanishtirib o'tdik. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, mehnatimiz munosib qadrlar, bittadan like bosib qo'yasizlar. Va kommentariy ostida o'zingizlar fikrlaringizni qoldirish unutmanglar. Videoni ko'pchilik ko'rishligi uchun Telegram, WhatsApp orqali yaqinlaringizga podrelsa qo'yish unutmanglar. Kanalimiz mehmonlari obuna qo'yinglar, mana shunaqa kerakli videolarni o'tkazmasdan vaqtingizga qarab ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Do'stlar, Telegram kanalimiz bor, Instagram profillarimiz bor, o'tib obuna qo'yinglar. Xudo xolasi u yerda ham sizlarga foydamiz tegadi degan umiddaman. Safimiz ko'paysa, bundan juda ham xursandmiz. Bo'lmasam do'stlar, videoda xato kamchilik bo'lganmiz, uzr so'raymiz. Keyingi mana shunaqa foydali videolarni ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Thank you.